ko'ngillik o'g'inish. Assalomu alaykum, umaq do'stlar, yaxshimisizlar? Men Nafis. Mendan ahvol so'radinglarmi? Men yaxshi. Rahmat sizlarga. Umaqlar, bugun kunga nima? Bugun kunga juma. Xayrli juma, umaq do'stlar. Bugun biz hafta kunlarini o'rganamiz. Qanamsa dars boshlandi. Salam Uyg'ur tilim. Umaq do'stlar, bir haftada 7 kun bor. Ular dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba, juma, shanba, yakshanba. Endi men aytishib o'qinglar. Dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba, juma, shanba, yakshanba. Yana bir qitim o'qili-ya. Dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba, juma, shanba, yakshanba. Endi sal tezroq o'qiylik. Tayyorlik boshlandi. Dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba, juma, shanba, yakshanba. Yaraysizlar, umaq do'stlar. Endi biz hafta kunlari naqshini aytaylik. La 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 naqsh aytaylik. Hafta kunlarini o'rganaylik. Hafta kunlarini o'rganaylik. Ular dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba, juma, shanba va yakshanba. Ular dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba, juma, shanba va yakshanba. Umaq do'stlar, naqshni yoqtirdinglarmi? Yoqtirgan bo'lsanglar, rahmat sizlarga. Endi menga ergishib o'qinglar. Hafta kunlarini o'rganaylik. Ular dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba, juma, shanba va yakshanba. Yana bir qitim o'qiylik. Hafta kunlarini o'rganaylik. Ular dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba, juma, shanba va yakshanba. Yaraysizlar. Endi sal tezroq o'qiylik. Tayyorlik boshlandi. Hafta kunlarini o'rganaylik. Ular dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba, juma, shanba va yakshanba. Isil. Endi ohang tushirib, tang naqsh aytaylik. La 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 naqsh aytaylik. Hafta kunlarini o'rganaylik. Hafta kunlarini o'rganaylik. Ular dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba, juma, shanba va yakshanba. Ular dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba, juma, shanba va yakshanba. Qalbsiz aytinglar, umaq do'stlar. Yaraysizlar. Naqshni uydagilarga va do'stlaringlarga aytib beringlar-jimi? Bo'ladi amsa, keyingi darsga ko'rishaylik. Xayr xo'sh.